Xabaringiz bor, Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasining yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlash bo'yicha aholi o'rtasida tushuntirish ishlari olib borilmoqda. Bu kabi tadbirlar haftaning har juma kuni poytaxtning 585 ta mahallalarida tashkil etilmoqda. Shuningdek, qo'pol qoidabuzarliklarga oid ma'muriy ishlarni keng jamoatchilik ishtirokidagi sayyor sud majlislarida muhokama qilish ham yo'lga qo'yilgan. Tashkil etilgan sayyor sud majlisida dastlab yo'l harakati qoidalarini qo'pol tarzda buzib, mastlik holatida avtomashina boshqargan haydovchilar ishlari ko'rib chiqildi. Ishdan kech keldimda oilaga oldik o'sha kuni. Keyin ozgina borib o'tirdik. Bir piyola ichdim. Aroq. Mashinani chetga olib qo'ymoqchi bo'ldim. Tan olaman qilgan xatoyimni. 10 metr nariroqda olib qo'ymoqchi edim. Shunda xodimlar ushlashdi. Shuningdek, haydovchi oilaviy sharoitini tushuntirib, suddan yengillik so'radi. Jarimasini to'layman, suddan shu iltimosim prava rishad qilmaslikdi. Men chunki oilam shu bilan boqaman-da. Nogironligi bor oilamda boshqa ish qila olmayman. Huquqbuzar so'zlari tinglangach, sud tomonidan unga nisbatan bazaviy hisoblash miqdorining 15 baravari hamda 1 yil 6 oy muddatga muayyan huquqdan mahrum qilish, ya'ni avtomobil boshqarish huquqidan mahrum qilish to'g'risidagi jazo chorasi qo'llanildi. Muayyan huquqdan mahrum qilish tarzidagi jazoni yarmini o'tab bo'lganingizdan so'ng ish joyingizdagi ish beruvchi tomonidan kiritilgan iltimosnoma asosida jazoning qolgan yarmidan muddatdan oldin ozod qilinishingiz muhokama qilinadi. Bundan tashqari majlis davomida yo'l patrul xizmati inspektorining to'xtash ishorasiga bo'ysunmasdan harakatlangan, yo'l transport hodisasiga uchragan, shuningdek chorrahalarda o'rnatilgan intellektual kameralar orqali qayd qilingan qoidabuzarlik qarorlaridan norozi bo'lgan haydovchilarning ishi sud tomonidan ko'rib chiqildi va qonuniy qarorlar qabul qilindi. So'nggi paytlarda ayrim yurtdoshlarimizni transport vosita boshqarish jarayonida yo'l harakat qoidasiga rioya qilmaslik holatlari ham ko'rilmoqda, uchramoqda yoki ijtimoiy tarmoqlarda ayrim yoshlarning qo'pol tarzdagi harakatlari sodir bo'lishini kuzatmoqdamiz. Shahrimiz aholisi mehmonlarga har qanday holatda, vaziyatlarda yo'ldagi yo'l madaniyatiga hamda yo'l harakat qoidalariga rioya qilishlarini so'rab qolamiz. Doston Ismoilov, Sanjar Shermuhammadov, Zamon informatsion dasturi uchun.